Assalomu alaykum. Mana biz перевал dan tushib oldik. Перевал dan tushgandan keyin hozir mana Qo'qonga yetmasdan xuddi chet mamlakatga o'xshaydigandek bo'lib ketgan bu joylar. Hamma yoqda свет li yoniq, yop yoriq. Bir mashetlardan yursam, chet mamlakatlarga yurgandek bo'laman. Hamma yoqda patir sotilgan. Man hayron bo'laman bir xil payt. Qayerga ketarkin shuncha non, shuncha patirlar deb. Shuning uchun sizlar ham shu yerlardan o'tib qolsanglar, albatta to'xtab, shu yerlarni bir tomosha qilib o'tib ketinglar. Juda ham qiziq joylar. Nechidan deb non yopiladi bu yerda kuniga? Bozorga qarab aka. Примерно o'rtacha 15 ta. 15 15 tandir. Barakasini bersin aka, qoyil lekin. Nechta ketadi bitta tandirga aka? 50 ta, 55 ta. Bug'doydir onasi, oltindir har donasi. Sizlar bilan Rahim Mahmud, o'zinglarni ehtiyot qilinglar. Ko'rishguncha. Oltin.